Kelib olgan edim. Qo'shni Muborak opa orqali eshitgan edim. Buni man oldin Instagramda ko'rib ishonmagan edim. Ulardagi natijani eshitib kelib, man ham oldim. Foydasini juda yam yaxshi bildim, ancha foydasi bor. Oyog'im og'rirdi, belim, yelkalarim og'rirdi, og'riqlarim qoldi. Hozir endi kelib o'zim a'zo bo'ldim и yana mana mahsulotlaridan olib ketyapman. Ismingiz nima edi? Dildora. Dildora. Yoshingiz nechida? 61. Mana ko'pchilik Instagramda negativlar yozishadi, yolg'on, aldavyapsizlar. Shularga nima deb murojaat qilasiz? Siz ham ikkilanib kelganmidingiz? Qanday kelgansiz? Ikkilanib kelganman. Ishonmagansiz, a? Ishonmaganman. Tavakkal qilib oluvdim, lekin o'zimda natija judayam yaxshi. Oldingiga nisbatan yurishlarim, harakatlarim ancha yengillashib qolgan. Oldin uncha ish qilolmas edimda, hozir bemalol gazda oldida. Chunki bu energiya ham beradida, qon aylanishini ovqatlarni yaxshilaydi. qilib, yelkam qotib qolar edi, osteoxondrozim bor edi. Hozir natijalar judayam yaxshi. O'sha bizga ishonmaydigan, ikkilanayotgan, o'zizga o'xshagan odamlarga, ayollarga mana nima deysiz? Sog'lig'ini o'ylasa, o'zini yaxshi ko'rsa, kelib olishsin. Rost ekanmi? Rost. Конечно. Rost. Endi hammani organizmi har xildirku, lekin mani organizmimga judayam yaxshi tushdi. Osteoxondroz sezmayapsizmi hozirgi Yo, kunda? Osteoxondroz sezmayapman deyolmayman, bor nisbatan, но oldingidan bir 70-80% og'riqlarim kamaydida. Ну, не сразу, не сразу. Endi 4 oyda bunaqa yaxshi результат. Judayam zo'r результат. Ba'zilar kelishadida, 50 yilgi kasalni 50 kunda tuzatib bersin. Bu biza mo'jiza yaratmaymiz. Nisbatan yaxshi. Ha, Ollohni qo'lida, faqat ixlos qilib, Albatta, ishonib faqat kelish kerak. Ixlos qilish kerak ekan, To'ppa to'g'ri. ishonish kerak ekan rostdan ham и постоянно kiyib yurish kerak ekan. Boshida lekin afsuslandim olganimga. Qimmat Chunki, ekan dedingizmi? Где-то 10 kungacha oyog'imga moslasholmadi. Og'riq berdimi? Og'riq berdi judayam. Demak, Bekor muammoingiz olman bo'lgan. dedim. Keyin kechqurun носки bilan kiyib yotdim. Kechasi yurganimda og'rigani uchun kiyib yotdim. Yo'q, o'rganib ketdim. Hozir ham oyog'imda kiyib yuribman. Juda xursandmiz. Alloh shifo bersin dardingizga.